Şahrizan! Seyf Aral marafonida qatnashish niyatida tashrif buyurdi. Barchalarning yutuqlariga katta manuriyat hamda samimiyatni o'ziga oshno qilganim holda Shahrizab shahar hokimi vazifasini vaqtinchalik bajaruvchi ajoyib insonimiz Tursunova Sabrinaga qarsaklaringiz sadosi ostida so'z navbatini berish niyatidaman. Ishonchim komil, ular tomonidan aytilajak so'zlarga hech biringiz befarq bo'lmaysiz. Assalomu alaykum. Sizga ham xush kayfiyat tilab qolamiz. Marafon kuni muborak bo'lsin. Sport bayrami bugun. Assalomu alaykum yoshlar va marafon ishtirokchilari, hammalaringizni bugun pozitiv yondashganlaringiz uchun rahmat. Yuzlaringizdagi tabassum va ishtiyoqni ko'rib zavqim keldi. Mana prezidentimiz tomonidan yoshlarga bu yil juda katta e'tibor berildi. Bugungi marafonimiz nomi Sev Aralig'i, demak shunga hammamiz pozitiv yondashib qatnashamiz degan umiddaman. Omad yoshlar. Başlarımızda soya bomb durgan yurt başlarımızı işlerge nusrat versin. Bu marafonda men ham biz buni birgalikda undaladik. Marafon yoqdimi? Charchamadinglarmi? 3-chi o'rin Mahmudov Islombekka nasib etmoqda. Islombek Mahmudov.